Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli zomin ahli. Barcha-barchangizga mustaqilligimizning 32 yillik shodiyonasi muborak bo'lsin. Bugun Shirin qishloq fuqarolar yig'inida ajoyib tantana bayramga qo'shaloq bayramona sovg'a. Va hozir mana shu Jizzax viloyati Zomin tumani Shirin qishloq fuqarolar yig'ini mahalla markazining ochilishi uchun so'z navbatini Jizzax viloyati Zomin tumani hokimi Abdug'aliyev Alisher Muhammadiyevichga beramiz. Mana hozir qizimiz aytganidek, xudo xolasa davlatimiz mustaqilligini 32 yilligi arafasida turibmiz. Hammangizni bu eng ulug', eng aziz bayramimiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Endi bugungi tadbirimizga keladigan bo'lsak, hurmatli tadbir qatnashchilari, balkam hammamizga ma'lum, Zomin tumanida keyingi yillarda juda ko'p bunyodkorlik ishlari bo'ladi. Mana shu mahalla sharoitida bo'layotgan o'zgarishlarga befarq emaslar, buni ko'rib turibsizlar. Shunday emasmi? Buni hammasi olaylik muhtaram prezidentimizni shu olib borayotgan to'g'ri adolatli siyosatini bir mahsuli deb tushunaman. Keyingi yillarda muhtaram prezidentimiz hamma sohada mana shu har bir toifadagi rahbarlarga topshiriq beryapti-yu, har bir qiladigan ishimizni mahallaga tushsin. Pastdan, mahalladan boshlab qilaylikki, eng quyi bo'g'in jamiyatni bo'g'inidan to o'sha eng yuqori lavozimgacha bo'lganlar hammasi sezsin, tanasida sezsin. Boyagi butun mahalla bilan birga qiladigan ishlarimizda hammalaringiz, mana oqsoqollarimiz, hoji bobolar, hoji onalar, yoshlarimiz hammasi qo'shiladi, bosh bo'ladi deb o'ylayman. Bu mahalla uchun qilinadigan barcha xayrli ishlarda albatta birgalikda amalga oshiramiz. So'zim yakunida barcha tadbir ishtirokchilariga mahalla aholisini yaqinlashib kelayotgan eng ulug', eng aziz bayramimiz mustaqilligimizni 32 yillik bilan ruxsat beringlar, yana bir bor tabriklayman. Hammalaringizga sihat salomatlik tilayman. Mahallalarimiz obod bo'lsin, gullab yashnasin. Mana shu davlatimizni rahbari o'ylaganday darajada qilishimiz kerak, chunki bu siyosat butun O'zbekistonda bo'lyapti. Albatta shu jumladan Zomin tumanida ham bo'lyapti. Biz har qanaqangi mana shu to'g'ri olib borilayotgan siyosat berilgan topshiriq yoki yangi tizimlarga biz zominliklar boshqalarga nisbatan oldinroq labbay deb javob berishimiz kerak. Buni hammasi xayrli ishlar, xalqni farovonligini oshirish uchun qilinayotgan xayrli ishlar. Shunday ekan, hammalaringizga sihat salomatlik tilayman. Mahallamiz bundanda gullab yashasin.